Mana yana bitta O'zbekistonga yangilangan bayon olib kelingan New Holland TSI 590 degan. Mana bu kichkinasi edi, bu kattasi. Bu UzExpo'da turibdi. Hozir xarakteristikalarini ko'rib chiqdik. Mana bu yerda ham qancha texnikalar turibdi. UzExpo markaz, prispodborchiklar, bu yerda Harmak, har xil texnikalar, New Holland klassi ham 3 ta versiyasi kelgan. 360, 260, mana bu 160, 260, 360 ligi ham kelgan. Bu yerda Nikolnlar 770 60, 60 70 va boshqalari. Mana bu esa yangi kelgan kombayn O'zbekistonga 4ta 5 ta kelgan ekan. Ular hammasi sotilib ketdi. Bu ham sotilgan ekan o'zi. Narxini aytdi 2 milliard 50 million so'm O'zbekistonda. Mana shuni narxi. 2 milliard 15 million so'mga. Bu yerda 5 metr 20 santimetrlik jatkasi, g'alla jatkasi qo'yilgan. Buni bunkeri 6 tonna 400. Mana balonning razmerini ko'rsak, bu yerda 23 1 26 degan razmerda. Bunisi ham shu ekan. 23 1 ikkalasining baloni bir xil ekan, orqasi oldi. 5 ta klavishi, 2 ta barabanlik, katta kombayn. Bistrasyomlik bu ham. Mana bu, mana ko'ryapsizlar, hammasi bistrasyom osongina qo'shiladi, osongina yechiladi. Baraban remillari bu tomonda. Hozir ichini ham ko'rsatsak, bu gruzka 80 mi, 72 litr mi? 72 litr 1 sekundiga bunkerdan. Bunkerning obyomi esa 6 tonna 400 kilogramlik. Abiyomiga qarab ichi birdaniga. Bu yerda kobrasi. Kobrasi ham yangi chiqqani, juda ham qulay ishlashga. İşlashga qulay hammasi. Ana bonusi ham bor, podlokotnik, bu ham regulirovka qilinadi, pastga balandga. Skorosi 3 talik. 3 ta skoroslik va boshqa parametrlari. Podlokotniki bu yerda. Sentralni kompyuteri. Magnitofon qo'yilgan, iklimat kontrol bu yerda qo'yilgan, konditsioner, migalka qo'yilgan. Hozir hamma ana burada obizatini boshqa chiroqlar bilan chiroqlarni boshqarish pulti. Bu yerda esa xolodilnigi bo'lish kerak menimcha. Bu yerda xolodilnik ekan, lekin mana shu obbo. Bu yerga ratsiya qo'yish uchun joy, xolodilnik. Ratsiya qo'yish uchun o'zini iklimat kontroli bor. Так, bu yerda kombaynni qo'shish, ochish, bunkerda obzori va skors Yevropa pas baland. Pas baland va oldiga orqaga kombaynni kombaynyorda yordamchisi uchun adilli joy turibdi. Mana shunaqa 5 milliard yo 5 milliard deyman. Uzr, adashib ketdim. 2 milliard 50 million so'mlik kombayn. Yaxshi kombayn ekan, kattasidan. Bu kichkinasi edi, buni narxi esimda yo'q. Bunda ichida 5 ta klavishi. 5 ta klavishi, 2 ta barabanlik. Mana shunaqa katta kombayn. Endi hozir hamma yangi kelgan uchun ana texnik xarakteristikalarini topolmadim. Polnost texnik xarakteristikalarini. Endi ko'p bilganimni aytib beryapman. Hozir so'radim yo'qdan. Bu tomondan New Hollandlar turibdi. Kiyisi 155 taligi, bu ingichka balonda. Hozir shunaqalar ham kelyapti. Bu tomonlardan. Buni motori Tier 3 6 8 litrlik 6 ta silindr va injektori bitta, mana bu yangi chiqqan injektordan elektron injektor deyiladi-ku. Bilasizlar. Mana shunaqa katta kombayn. Tak, nimasi qoldi yana buni? Turbo, ha, aytganimdek, motor turbo, 240 ot kuchli. Shunaqa kombayn.